Tünigen qiynatamni bozaq qilib, pola etkizib ishdan qutulsam, bugun meni ish tutib-atdi-g'o balla. Ma bugun qopab go'sht ko'tarib kiribdi, voy bilan norin sap berang deb. Jinim dada ma talada qayig'ib-atdi, ma bizni oyda gaz tugab ketgan ne vaqt desam, voy bardam deb shidi bala mensirmanglar. Xel oldi-g'o, sen ko'ni qaldinglar, talada tamaq etib deydi. Qanda avalinglar do'sa yaxshimi? Men taranch kelim yasardan hammanglarga o'tib salomlar olsun. Yegi tukagan tukruk tonglab qilayotgan vaqtda talada tamaq etayotgan men o'xshash kelim paysalar. Chiqinglar, dat etishimiz bir mahalla. Bizning uyga o'xshash ma chag'an kuni o'zdilar, mush gaz tugab ketganlardan qanchanglar bor? Yizinglar qizlar, malla tatvatamda madatni sizlarni tatvatamsizlar. Onun ustiga qishdan chiqqichi ma tuzak ma qoyag'magan g'o'ljiga ma gaz tugab ketgan yig'ib ketmagan qoni qaranglar, bozorga bordigandek oldirab. Hozir tozalab bo'lsak, yana yog'di. Yana tozasak, yana yog'di. To'xtamamda, hey bu qash kun bo'ldi. Qag'lar qaq etidi, o'z ko'nglini xush etidi degandek do'stlar. Men o'zimning ko'nglim xush etib ketparman-ku, men yerda jabba tatvatgan bo'lsam, qatinish maydoniga opiring desam, qatinish maydoni o'yladi to'sa deb necha vaqtni opamagan. Qani hey erim ma qalam yig'vatdi, qatinish maydoni yasab bermaydigan to'ng'izg'oy desam, men yasab bermay keladi deb supagin tutqazdi. O'tadim, 2-3 pek qilib gomni tashlab etdi. Qag'vasangmi, mashta tinab jiqlatdim, qatinish qilsangmi deydi. Ha bo'ldi ishga bu manda oldinamsizlar. Ey balla alaringlarga. Kirpiklarim nim deydi? Qizlar yoqqan qoning hammasi mening kirpigimni to'pik ichdimi? Amma kirpikning o'zilligida bir kapta tuxum tug'ib qo'yib turamdi deyman. Vay! Ya bu bo'lmay ekan. Bu kirpikimning o'zilligida men talab kelsam o'zim yaltvoldiga o'xshayman. Vay! Ma'g'uljining chaqchaqlari keldi ya qizlar jim turinglar. To'xta, qamanda yag'il o'rdig'amiz kirpigimni olaman, o'yilini spanamdim. Vay! Bo'ldi. Manda ahmas chaqchaqlarni qilaveradigan bo'lsam, chaqchaqchilar non topolmay qolmasin endi. Men yaxshi taranch kelilik vazifamni o'tab, qaynonam bilan qaynotamga yarab Mağımni teycima balla. Zandiki göçme pişaydap qaldı. Men tek tayya bulmaptımanda talada bir aqır oynab jürüp lalangship. Ama çamğularni yuyup, savizlarni juyup, şuninglar bilan oxlashib kirishib ketdi. Balla vlog chiqarmoq oson emasga, xeli taskan ravrus chapat atvatma qizlar. Yerim kun go'ngim bikaga mush filmni tatman, tamaq etaman deb ketib qolgan bo'lsa, 2 soat vaqtimga ovoz kirishtiradigan ketib bordi. Unda qilmay meni bir qo'shib olinglar deyman. Yuraklarni berib, ko'ngil so'zlaringlarni aymanglar. Mayli tillamsizlar, mayli kulamsizlar qilib, sizlarning bir kulki do'ranglar bo'lib qolaman-ku men. Ancha-muncha qizqarliq gaplarni qilib chiqib qolaman shunda. Shunlashqa ishchinglab chiqa vaqt kino ko'rganda o'tirib ma vloglarni ko'rib qolsizlar qizlar. Eslab qol, sening yorim degan o'xshashchu. Meni ma taranch kelin degandan kullamchi kelin deb bulamdi nima? Mush kullamchi odamning ko'zidan yosh oqdi deganda 3 kun bo'ldi vlog tatvatma ko'zimdan yosh qo'rmadi. Qaysi zamonlar yig'lab baxmag'ini bo'pti, yig'laylar deb toza yig'labdimi. Ma piyozning ochiqligida kim tagan piyoz kim tang bu? Ish qilib shunchalik ochiq ekanjimi? Ming bir japaladi bu piyozlarni to'g'rib atgandan keyin ma taloq chiqsam ma vaqani ko'dinglarmi? O'tan-potan hammasi yeyilib turdi. Ballalarim bir-birisiga itib o'ynadimi? Buni yana nemish qilib atdi deb duyalarni yana bir aqir tozalashga kirishib ketdim. Dunyoda hammadan nemish qilmoq tas desanglar, birinchi jang so'qoqda lapildab qayg'iyotganda talada tamoq atmak tas deb javob beraman deb bugungi kayfiyatimda. Ma qazanbishlarda yozningo to'pchanglarda maynat oladi bu qishda nima maynat oladi degan tang. Bizning ma champojang eg'ircha taranchilarda kichiknamiya maynat to'pog'icha tatlab topamiz shu ishni. Shu mayalan tozalab, yana tozalab ketib barmanda qayta. Qaynapam mushu qozon qaynab bo'lmay turib, lan mushta ko'pigini cho'qim elvatmasangiz tamoq o'xshamaydi deb bak fuloq quyvatgachkimi, ma qazonbishni atga saqlab o'tdagan gapda men yana ma qaynishini. Shundan buni qaynatib, abizimlarni elib ko'pik degandek narsani. Buni selotib uyga kirkasam, mendimi bata champojang eg'ir qaynapam bilan qaynatam chiqib qaravatida ko'pik pakiz ilinmadimi deb. O'g'irlik tatib olsam kilo atadi bala. Bunun bilan qazon birdan qaynavag'ichamni xemen o'z qo'lim bilan jug'ray. Tilim bormi deya akirib itamdiq apa deyishkichu. Bo'libmi menda narin tamoqlarni atgan vaqtimizda o'zimizning qo'l jug'an xemen o'xshaydi degan bir gap borda. Shuning bilan gap qilmay, g'ingli qilmay bir tuxumni qo'yib yutinglar deb buyruq tushdi qaynonamdan. Ma'qul dedim, shuning bilan bir tuxumni qo'yib qildim. Endi demakmi sho'g'o balla. Hiliqi bilak, talg'icha xemey jug'asang, yurak qangacha osh yeysa deb, bo'pti yurkimiz qangacha narin yeyli degan deb. Shuning bilan xemeylarni jug'ishga kirishib ketdi. Toza xemeyni jug'irvassam, qiynapam chiqibdi. Ey, beshingizga yog'liq atmabsizg'i balama tamoq choshib ketdi dedi. Voy, apa mening chechim tushmaydi, men ching'ida o'rib atgansam, akilang deb beshimga yo'q gaplabdi. Ay ma'qul deb nima degan gap anglaydigan kelin, ey men deblam shuni bilan. Ustida turib jug'asam faqat iliqi qattiq xemerlarni chaylaymayman-da. Shun uyga kirib miyada o'tirib 1 soat chaylabdim bu xemerni oyoq o'tib. O'zim mosal kuchdan ko'rmanchu. Oldin qittimni bir telefonimning apparatini atdim deb chiqib qo'ygan bilsizlar-ku. Maqitimma shumushda qattiq jug'irayotman xemerlarni. Shunchalik ching jug'irayotman-da. Shundan shunchalik japada bu xemer deganning ashu chayq qandirib anandiki ma yoydigan keldim. Haqqancha ching haqqancha yaxshi jug'irilgan xemer bo'lsa-mu, mening qulamga kelgan vaqtida maymaq, saymaq yeyildi. Mush hayotimda to'y qilib mush kunga kelibdim. Bir qitimni dup
tügülek ximi yiyip baqqan bir kelin emasdaman. Bu 20 kelgan vaqtida qiynapamga o'tkazib o'tma. Qachon qiynanam mushu osh yeydigan yerga kelidiki deb ko'zam tutda, bu ximini yo'qotqichil qarayman. Apa deb qara qo'yman. Ha mana keldim deydi. A kammigicha yililik to'jjasi qilibmanda ximini. Shundan qiynapam 20 yillik kelganda mana qo'limdan ilib mau chiroyli qilib kesdi. Manda ishlarni men mumkin emas qilolmayman ballar. Oxir ma go'sh pishibdi juma necha soat vaqt saqlab yurib, buni shuningla oxir ilib olgandan keyin masu vaqtda men talal qoldim, men bechara yana aşağılayman deb. Boshqa ishmo ig'ir kelmadi, palampaydan chiqib tushib, sapliq, cho'ylar, cho'mish degandek narsalarni to'shish shunda ig'ir keldi juma ballar masu vaqtda. Endi pishgan narsalarimizni yana uyga ib maqdiq mana. Oy tova, opang nima ish qiladi desa tikib sökka ish qiladi deganlar malla bo'ldi hozir. Apparatda akilatdi apparat degandek hamma narsani to'shib talaga chiqib, to'shib uylarga kirib yurib, oxir bu narim pishdi mana bu. Jenim qizlar, mashakaga ko'rgandan keyin sizlar zot nim tomoqlarni yaxshi ko'rsizlar, qonda tomoqlarni assam qiynanamga yoraydi, ancha-muncha pingllarni qilib qo'yinglar. Ana kimini guanjo qilib qo'shilishni unutib qolmanglar juma. O'rvatmang darvozani, menim ish qiladi demdi. Taladan ushqanday yugurib kiribdilar, tomoq pishdi deb. Mana tomoq tayyor bo'lgani kiritdi, bular yordamlashish degan narsa yo'q, bo'ldi, ketdi. Yo'q, endi tomoq pishqandil kirdi, o'xshab to'la deb qo'ydi, bo'ldi. Tatqan japaning hadi chiqdi qo'ysho. Hey, bu erlar nima degan baxtli erlar, ey tova. Mana tayyor tomoq ulgurib bularning hammasi oylik jam bo'lib bo'ldi. Shundan bir oylik ishlar jam bo'lishib, tomoqlarimizni yeb, bugungi vlogni oxirlashtirdik. Endi at ko'rishaylik do'stlar, xayr xo'sh, meni qo'shib olinglar juma.